Assalomu alaykum azizlarim. Hammalaringiz bilan mana shu konsert kunlarida yana diydor ko'rishib gaplashtirgan xursandman. Bir ogohlantirish bilan anaqa qilmoqchiman. Shu haligi Yulduz Usmonovalar ko'p-ku, o'sha Yulduz Usmonova deb yozilgan o'sha qirolicha kiyimidagi sayt, o'sha boshda koronkali saytda bu hech kim tanimaydigan sayt, kim o'tirganini bilmaymiz, qayerdan informatsiya olayotganini ham bilmaymiz, xohlaganini yozib tashlayapti. U sayt ofitsial emas. Shuni hisoblaringizga olishlaringizni aytdi. Uni kim o'tirganini ham birov bilmaydi. Albatta kim o'tirganini bilsa bekitish kerak, chunki har narsani oti yozib yotibdi. Kimdan qayerdan gul kelganini men o'zim bir san'atkor bo'lib turib bilmasam, bu odam har xil narsalarni yozib tashlayapti. Bu bir. Ikkinchidan Yulduz Usmonova ofitsial bor, Yulduz Usmonova music bor. Ularni kim olib borayotganini taniymiz hech bo'lmasa. Lekin bu yerda men Yulduz Usmonovani o'zida kim o'tirganini ham bilolmayapmiz.